2018 yil 5-iyul kuni Hilol nashr nashriyoti o'zining bosh do'koni orqali Mus'haf-i Sharifni yana sotuvga chiqardi. Jami 10 ming nusxada chop etilgan Qur'oni Karim butun O'zbekiston bo'ylab tarqatildi. Nashriyotning moliyaviy masalalar bo'yicha direktori Abdulvohid Sattiyevning xabar berishicha, Hilol nashr do'konining sayti orqali ertalab sotuvga qo'yilgan 300 dona mus'haf 20 daqiqada sotib bo'lingan. Bosh do'konning o'zida ertalabdan to tushgacha esa 3700 ta Qur'oni Karim o'z egalariga yetkazib berilgan. Qiziqarli ma'lumot o'rnida aytmoqchimizki, har 5-6 soniyada bitta mus'haf sotilgan. Men sharafli sharaham bir kam 70 ga chiqdim. Soat 3 da kelganman Qur'oni Karimni olish uchun. Ochizga turdim. Ochizim 1047 bo'ldi. Hozir yarmi ketib qoldi, poylab turibman. Bu buni olishdan maqsad o'yga borib qo'ysam, bu o'yda baraka keltiradi. Bolalarim o'qiydi, navaram o'qiydi, o'zimiz o'qiymiz, ayolim o'qiydi. Bu kelajakda bo'lgan yaxshi narsa bu, hammasi baraka keltiradi. Shuncha tashkil qilganlarga hammasiga rahmat. Nashriyot xodimlari tomonidan navbatda turgan Qur'on muxlislari uchun deyarli barcha shart-sharoitlar yaratilgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Jumladan salqin joylar hozirlangan, chanqaganlar uchun suv keltirib qo'yilgan va hokazo. Aytish mumkinki, Allohning kalomini sotib olish uchun Farg'ona, Buxoro, Samarqand kabi viloyatlardan ham mijozlar tashrif buyurishgan. Men Rajabova Gulnora Buxoroda mana shu Qur'on Karim kitobi sotilishi munosabati bilan yetib keldim. Men bu Qur'on Karim sotilishi munosabati bilan kelganimdan maqsadim Qur'on Karim sotib olish. Bu Qur'on Karimni sotib olishga bizga shunday imkoniyatlar yaratgan avvalo prezidentimizga rahmat. Mana shunday imkoniyatlar yaratilgan, juda qiynalmay kelib, qiynalmay ochirtlar olib, hozir 1627-chi ochirtib o'tiribmiz. Salqin joylar yaratib berganlari uchun prezident bizga rahmat. Faqat bitta iltimosimiz bor. Bizning Buxoro shahrida ham bu Qur'on Karim kitobiga juda ehtiyojmand insonlar ko'p. Shu bizning Buxoro shahrimizda ham shunaqa filiallar ochib, Qur'on Karimlarni kitoblarini yetkazib berishlarini iltimos qilib so'raymiz. Avvalo rahmat hammalariga. Mutasaddilar tomonidan xabar berilishicha, keyingi nashr yana 3 oydan so'ng xuddi shu narx va xuddi shu sifatda xalqqa taqdim etiladi. Zuhraxon Hamdamova, Yorqinjon Ernazarov va Davronbek Madiyorov islom.uz uchun maxsus tayyorlashdi.